Assalomu alaykum, Tepaqo'ron Chorva kanali obunachilari, aka-ukalar, qo'chqar ishqibozlari, mana bundaqa Arashandi muxlislari. Obunachilar, bugungi 5 donami 6 dona qo'chqarimizni udorlaridan chiqadi inshaalloh. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like tirsillatib akalar, obuna bo'lmagan bo'lsalar hali ham obuna bo'lib qo'ysalar akalar. Mana bunday qo'chqarni ko'rib, telefon qilganlaringdan keyin bitta ko'raychi deb qaytib kirganlaringni topolmay qolmaysizlar, inshaalloh topib olasizlar. Like'ni bosib kuzatishda davom etinglar. Biz inshaalloh buni ma'lumotini chiroyli qilib berib boramiz. Akalar, eslatib o'tamiz, manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha Arzonchilar qishlog'i, Tepaqo'ron qishlog'idan video syomkamizni olib boryapmiz akalar. Obunachilar, bunaqa qo'chqarda mana bunaqa stoykasi udorlarini to'sha oldiga otilib chiqqani kim chiqaryapti desalaring, o'sha har doimgidek o'zimizni arzonchi ukamiz Dilmurod bo'ladilar. Dilmurod, assalomu alaykum. Assalomu alaykum obunachilar. Va alaykum assalom, sizmisiz? Charchamay. Qaydan keldingiz bu oppoq yuzli galbonozlardan kelgan Objon aka? Mashalloh, unday bo'lsa buni ma'lumotini berishni boshlaymiz-a? Bo'ldi. Qo'chqorni obunachilar mana bu uzoqdan umumiy ko'rinishi, stoykalariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Kalla galbonozlar, yuzlar juda tiniq ekan akalar mana. Yuzni qaranglar, mashalloh tiniqligini. Jullari ham mana bundaqa o'zini junini to'kadigan simjun variantidan akalar. Quloqlar mana kagi, qirg'izdagi toza mana, ko'rib olaverasizlar. Kastiyaglar o'ta moshni variantidan obunachilar. Mana kastiyaglar. Dumbalari ham akalar mana bundaqa udoridan. Razrezi ham mana bunaqa razrezi ham bu akalar. Orqa oyoq kengliklari. Xullas qo'chqorimiz ideal holatda. Bitta oldinga bak, birinchi oldini ham bitta olib ko'rsataylik. Obunachilar, bu ikkinchi tomoni mana. To'shlari mana bunaqa oldiga otilib chiqqan variantidan. Taglari oqligi mana haqiqiy Arashanga tortadi inshaalloh. Qo'chqorning stoykasiga nechi? Dilmurodjon, buni ma'lumotini berishni boshladi. Yosh oylik qanaqa? 2 tishga o'tdi mana bu Objon aka. Yangi, ha? Yangi o'tdi mana. Ha, to'ldirmabdi, ko'rindi. Ko'rindimi? Oldi kengligi lekin vobshe moshni ekanmi? Mashalloh, akalar, ektish qo'chqorimiz. Qo'chqor udor holatda, sastiyanalari mana aka. Mashalloh. Xullas, bo'y baslarini ham o'lchab ko'rsataylikchi. Mana Objon aka. Oyog'ini to'g'rilab oling. To'g'ri oyog'ini jonivor. Mana moshni bo'ldi. Ha. Mana metrimiz yerdan balandligi obunachilar mana shu metrda ko'ringaniga savdo qilaverasizlar akalar. 2 metr ushlab turaman, men qo'lingni qo'ychi. Mana obunachilar yerdan mana ana shu metrda ko'ringaniga savdo qilasizlar akalar. Bo'ldi, uzunligi ham bitta qo'ychi. Mana yelkasidan akalar uzunligi mana shu metrda ko'ringaniga uzunligi, lekin gaz uzun ekan, bo'ldi, moshni ekan. Akalar, mana qo'chqorimizni hali yosh qo'chqor, bo'ylari уже 93-94 ga boryapti. Biz o'lchaganimizda boshqacha balandroq chiqqan edi. Hozir videoda shu ko'ringaniga savdo qilasizlar xullas. Akalar, mana qo'chqor ideal holatda. Dilmurodjon, asosiy narxida, bu narxi nech pul? Obunachilarimizga 1400 ga xayri qilib beraman buni. 1400 ga Xayri bor. Dastlabkasi Xorazmgacha yetkazib beriladi. Xorazmgacha. Ha. Dilmurodjon, videoni ko'rdim, hozir obuna bo'ldim. Qo'chqorlaringiz juda zo'r ekan. Xayri qilib bering, qanchada xayri qilib berasiz deyishsa. Har doim $50 xayri qilib beraman. $50, ha? O'zimizda ABShning klientlarimizga $100 xayri bor ularga. $100. Obunachilar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Biz keyingisini ma'lumotini berishni boshladik akalar. Telefon qilasizlar, ishlaringni 100% bitiramiz inshaalloh. Obunachilar, ikkinchi partiyamizga mana bunaqa qo'chqorni idealidan akalar. Mana bu qo'chqorni qaranglar, mashalloh. Mana bu umumiy ko'rinish qo'chqorimiz. Stoykaga bitta like tirsilatasizlar. O oldi to'shi otilib chiqqan variantiga obuna bo'lasizlar akalar. Buni kallalari mana bundaqa akalar, oppoq variantidan. To'shlari o'ta moshni mana. Taglari oqligiga necha aka? Like bosing bunga. Oyoq kastiyaklari mana bunaqa moshni variantidan obunachilar. Jullari ham o'sha mana bunaqa simjun. Xullas qo'chqor ideal holatda akalar. Dumba razrezlari mana akalar. Ha, dumba razrez dakansi. Orqa oyoq kengligi ham o'ta moshni. Dilmurodjon, buni yosh oyligi qanaqa ekan? Bu 2 tishga o'tdi Objon aka. 2 tishmi bu ham? Mana. Qani? Bo'ldi, ko'rindi 2 tish.
Bu birinchida chiqqan qo'chqorimiz sherigi bu ham. Sheriga bir qo'rami ular? Bir qo'ra bular. Ha? Bir qo'ra. Lekin shu bir qo'rada ham juda boshqasi turgan ekan-da qo'chqorlar. Bo'y bastlari mana akalar yerdan ushab turavering. Bering metr men qo'yaman. Mana bu narsa Balandroq jonivor. qo'chqorni shashti o'ta baland lekin akalar. Mana bu metr. Mana metrimiz yerdan balandligi akalar. Mana shu metr qo'lini qo'ygan ko'ringaniga savdo qilasizlar, ko'rdinglarmi? Bo'l, uzunligiga ham qo'yib qo'yingchi. Uzunligiga mana akalar yelkasidan nima deyapti akalar? Qo'chqor kvadrat variantidan. O'ta ideal akalar mana. Dumba razrezi, qaranglar. Bu tarafda ko'rinishlarini berib qo'ying. Mana bu tomondan ko'rinish. Oldi to'shini qaranglar, otilib chiqqan. Stoka ham o'ta mo'shni akalar. Shoshilib aloqaga chiqarasizlar. Biz keyingisini ma'lumotini berishni boshlashdan oldin bu narxini yoritib o'tamiz. Dilmurodjon, bu narxi necha pul? Buni hozirga 1300 ga hayr qilib beraman buni. 1300 ga hayrini qilib berasiz inshaalloh. 700 beraman. Dastlabkasi Xorazmgacha bo'ladi inshaalloh. Xorazmgacha obunachilar shoshilib aloqaga chiqarasizlar. Dastlabkasi Xorazmgacha variantidan. Bo'l, bitta qo'yib yuboringchi. Ketdi qo'chqor. Mana akalar. Obunachilar 3-partiyasiga mana bundaqa qo'chqorni shalpan quloqni qaranglar. Eni ham dahshat ekan-a. Kallalari ham garbonozlar o'ta kelishgan akalar. Qo'chqorimiz bunaqa simjun variantidan. Obunachilar mana bu kastiyaklari o'ta mo'shnisdan akalar. Mana oyog'i. To'rtta oyoq dumba razrezi ham mana bundaqa udoridan akalar mana. Nima deyapti? Xullas, qo'chqorlar bugun boshida aytganimdek ideallari chiqadigan bo'ldi akalar. Buni yosh oyligini tez ma'lumotini berishni boshlaydi Murodjon. Bu ham ikkita yangi chiqardi. Bu ham ikkitishmi mashallah. Ko'rindi, ko'rindi. Bu ham oldinaga Buni ham oldi keyin ekan-a. qo'chqorning sheriklari. 3 dona qo'chqor, bir qo'ra. Bir qo'ra ushtasi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi partiyadagilar bir qo'ra. Mashallah akalar, mana 1, 2, 3 partiyagacha, mana 3-chisigacha hammasi bitta qo'ra qo'chqorlar. Hammasi idealidan akalar. Mana qo'chqorimiz umumiy ko'rinishi. Yaqindan olib qo'yibsan, boshqa degan obunachilarimiz bemalol ko'rib olaverasizlar akalar. Qo'chqorlar ideal holatda. Ikkitish qo'chqorimiz bo'y baslarini ham o'lchab ko'rsataylik-a. Xo'p, mashallah, shashtini ko'rdinglarmi, balandligini jonivor. Mana. Qani bo'ldi. Akalar, mana metrimiz yerdan balandligi mana shu metri ko'ringaniga savdo qilasizlar akalar. Mana. Uzunligi ham bitta yelkasidan bo'ldi. Qo'ying. Yelkasidan mana akalar qo'chqor. Mana shu uzunligi. Bu tarafda Shash o'ta baland ekan-a. Mana akalar, bu ikkinchi tomon. Quloqlari ham but-butun, shalpon quloq variantidan ekan obunachilar. Dilmurodjon, buni yosh anaqa, bu narxida asosiy. Narxi necha pul obunachilar? 1100 ga hayri bor buni Xoljon aka. $1100 ga hayri bor, ha? Chiroyli qilib beriladi. Telefon qilishsa ishlarini bitiriladi inshaalloh. Telefonga odam ishi bitmay qolmaydi. Obunachilar, mana har tomondan olib ko'rsatyapman. Kommentariyani banglataveraverasizlar, xudo xolasa akalar. Qo'chqor ideal holatda $1100 ga qancha hayri bor Dilmurodjon buni? Har doim $50 hayri qilib beraman. $50. Telefon qilishsa yana o'tib Yana berasiz. o'tib beriladi. Akalar, shoshilib aloqaga chiqasizlar, telefon qilasizlar, ishlaringni inshaalloh 100% bitiramiz. Bitmasdan qolmaydi akalar. Sizlarga aytgan stildagi qo'chqor topib ham beraveramiz. Obunachilar, 4-partiyasiga mana bundaqa qora marvar etdi. Mana udor yiltirini ayiq polvonidan keldi akalar. Qo'chqorni qaranglar, baquvvatligini, mashalloh. Dumbalari ham, buni ham akalar. Bu razrezi yo'q aka, mana bichilmaydigan dumbadan ekan obunachilar. Bichilmaydigan dumbadan qo'chqor lekin o'ta ayiq polvon bu qaranglar. Mana 1, 2, 2,5. Xullas, beli ham juda keng edi obunachilar. Qo'chqor ideal holatda mana oldi to'shlari, kastiyaklari, to'rlanchi oyog'ini. Mana akalar, kastiyaklari ham mo'shni. Xullas, o'sha boshida aytganimdek, qo'chqorlar bugun idealidan chiqadigan bo'ldi akalar. Mana. Mashalloh. Like bos, tirslatiganda. Dilmurodjon, buni yosh oyligi qanaqa? Buni mana
İki tishki bu ham o'tgan Objon aka. Bu ham ekitish. Bugun ekitishlardi kuni ekan obunachilar. Ha. Oldini kengligini qaranglar. O'ta keng ekan bu Sababi maşallah. ikki tish qo'yib Objon aka qo'chqorga tayyor bo'ladi-da. Sog'liqqa qo'shishga. Tayyor bo'ladi, to'liq qo'shishga. Qo'ziga qaraganda ikki tish yoshiga to'lgan bo'ladi. Yoshiga to'lgan bo'ladi. Obunachilar olib borib shuni qo'shaveradigan joy. Qo'yga qo'shishga tayyor, ideal holatda akalar. Buni bo'y bastlarini ham o'lchab ko'rsataylik obunachilarga. Obunachilar mana bo'y bastlar mana yerdan kimdir metr men qo'yaman. Bu o'sha endi. Mana yerdan balandligi akalar mana shu qo'l qo'yilgan joyda hisobini olaverasizlar mana. Yerdan balandligi metr bukilgan boshqa joyi yo'q. Obunachilar uzunligi ham mana bu yelkasidan mana akalar uzunligi lekin uzun ekan, gazi bor ekan qo'chqordi. Bo'ldi. O'ta mo'shnisi ekan lekin akalar. Shoshilib aloqaga chiqaveradigan joyi. Dilmurodjon buni narxida. Narxi nech pul? Buni 1200 ga hayri bor Objon aka. 1200 dollar ha? Ha, hayri bor. Hayri qancha aytavering? Hozir aytib o'tib keting obunachilarimizni chiroyli qilib. Like bosgan odamga 50 dollar hayri bor. Aha. Obuna bo'lganga 100 dollar hayri bor. Mashallah, Alloh rozi bo'lsin. Akalar, aloqaga chiqinglar. Yana ham ishlaringni bitirib chiroyli qilib. Dastlabkasi qaygacha edi? Qoraqalpoqgacha bo'ladi bu. Dastlabkasi Qoraqalpoqgacha akalar. O'zbekiston bo'ylab dastlabkiga beraman. 12 ta viloyatga dastlabkasi bor. bor. Mashallah. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Obunachilar, so'nggi partiyasiga mana bundaqa kashtanni udoridan bir dona begona tuki yo'g'idan akalar mana. Junam simjun variantdan. Xullas, qo'chqorlarni bugun ideallar dumbani, qaranglar dumbani. Bitta ham bichilmaydigan dumba. Orqa oyoq kengliklar, chotini kengligini qarang obunachilar. Qo'chqor ideal holatda, kallani qaranglar. Kastiyaklar ham mana bunaqa akalar, mo'shnisidan. Oyoqlar adirga qo'yib yuboraman, toqqa qo'yib yuboraman degan aka-ukalarimizga bemalol tavsiya qilaveramiz. 100% javob beradi akalar. Mana qo'chqor. So'kani qaranglar. Oldi to'shlari ham uzoqdan bilinib turib, otilib chiqqan variantida akalar mana. To'shni qaranglar. Mana oldini kengligi akalar. Sizlarga imkon qadar hamma yo'g'ini ko'rsatib o'tyapman. Pasayib bo'lyapsan, engashib bo'lyapsan, har xil kommentariy ham banglataverasan, biz rozimiz. Mana akalar, mana bu tikka turib shu umumiy ko'rinishini ko'rsatyapman mana. Qo'chqor ideal holatda kimga yoqsa shoshilib aloqaga chiqasizlar. Mana yungilarni ko'ryapsizlar akalar. Dilmurodjon, yoshoyligi qanaqa buni? Ikki tishga o'tdi mana Objon aka mana. Ikki tish qo'chqorim. Yangi chiqardi. Bo'ldi, ikki tish. O'ta ideal ekan lekin ha. Zo'rida qarang, qizil. Bitta bo'y bastlarini ham o'lchab ko'rsataylikchi buni. Bo'ldi, ashaga. Mana obunachilar, metrimiz yerdan mana shu metrda ko'ringaniga savdo qilasizlar akalar. Ko'rinyaptimi? Yerdan mana balandlik. Bo'ldi, uzunligiga ham bitta qo'yingchi. Uzunligi akalar mana yelkasidan mana nima deyapti akalar? Qo'chqor gazi uzun. Bo'ldi. Mo'shni xullas. Ekitish qo'chqor. Bugun ekitishlarning kuni bo'ldi obunachilar. Sto'kani qaranglar. Dilmurodjon buni asosiy narxida Buni Objon aka chiroyli qilib obunachilarga qo'chqor ideal ekan ko'rdik. 1000 dollarga hayri bor buni. 1000 dollar ha, yengil ha. Yengil hayri bor. Yana hayrini yanqib berasiz inshaalloh. Ha. Bo'ldi. Obunachilar shoshilib aloqaga chiqasizlar. Unday bo'lsa biz video syomkamizni bugunga yakunladik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, o'tkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar akalar. Kim mashq qo'chqorlar havas qilgan bo'lsa, hammani qo'rasida iloyim 500 ta 1000 tadan boqishlik nasib qilsin.